Kuni karbonni sizlar bilan birga test qilamiz akalar. Gazli balonchida yoqib ko'ramiz, yonadimi yo'qmi? Ko'rasizlar. Yonmayapti, ko'rasizmi? Vabshe gap so'z yo'q. Mana balaqtasi. Nega gap yo'q bor u? Mana mana shu Dodge Charger mashinasiga biz nima ish qilganmiz? Kuni karbon qilganmiz, rullarni anatomiksiya qilganmiz. Akalar, bitta ko'rmasa bo'lmaydi. Akele, prosta etadigan narsam, qo'lni karbonni tushunganlar tushunadi. Rul anatomiksiya qilingan, tepasi, pasi polni qo'lni karbon bilan qoplab chiqilgan, nolov atmetkalar qo'yilgan. Tablodi, mana mikrofon ramkalari, kurs detallari, obshivka deydi, detallar hammasi qo'lni karbon bilan qoplangan. Tashqi holatida ayrim elementlariga vinil bilan qoplaganmiz, tipa qo'lni karbonga o'xshashib ketadi. Bakoylarga yetib bordiraz. Orqa spollerlari va yubkalargacha ham qilingan. Karbon deganda bilasizlar, sportkarlarga ishlatiladi, i samolyotlarga ishlatiladi, raketalarga ishlatiladi. Siz biladiganingiz, yana qanaqa texnikalarga ishlatilgan, biladigan bo'lsa kommentlarda yozib qoldiring. Mana shunaqa sifatli ishlar kerak bo'lsa, kimga murojaat qilishni o'zingiz bilasiz.